Oilada tarbiya bolaga pas bo'lgan. Bola ota-onadan mehr kam ko'rgan. Borgandan keyin shunaqa irodasizligi kuchayib ketadi. Shuncha men ota-onalarga doim ta'kidlayman, bolangizni chet elga chiqaryapsizmi? Oldin irodasi bilan ozgina ishlab oling. Ota-ona oilada shunaqa bo'lib qolgan, sen odam bo'lmaysan, odam bo'lmaysan deyorgandan keyin bola ichida ota-onaga nisbatan ozgina nima paydo bo'ladi? Qarshilik paydo bo'ladi. Eh dedi, padeshka qilmaydi. Mana bolalar kelyapti. Aka dedi, ota-ona vashi menga padeshka qilishni xohlamaydi, meni eshitishni xohlamaydi dedi. Ichida sezaman ota-onaga nisbatan nima paydo bo'lgan? Qarshilik paydo bo'lgan. Demak, sabab to bolangiz chet elga chiqqunga qadar bo'lgan. Farzandi ichida ota-onaga nisbatan qarshilik paydo bo'lgan. Ana shu qarshilikni siz ertaroq bila turib aniqlab uni davolasangiz, kim bolangizni jo'natsangiz, hech qachon bola nimasini o'zgartirmaydi. Mana nechta insonni ko'rganmiz, o'zgartirmaydi. Ichiga ozgina bo'lsa ham diniy ta'limni kirgizing. Dinini tanib ketsin, payg'ambari kimligini tanib ketsin. Borgandan keyin uje nima deydi? Bitta narsa bor-da, mana psixologiyada shunaqa narsa bor. Inson miyasi ma'naviyati hech qachon bo'sh qolmas ekanda. Ma'naviyat yoki ota-onadan oladi, yo o'qituvchidan oladi. Ikkalasidan ham ololmagandan keyin jamiyatdan iloji yo'q oladi. Bo'sh qoldirmas ekan ma'naviyatni. Ana o'shanda ota-onaga nisbatan mehri kamayib ketgan insonlarni ma'naviyati ko'chadan olgan. Ota-onadan ololmaganligi sababli ko'chadan olgan sababi o'sha ota-onaga nisbatan unda uje qarshilik paydo bo'lib qolgan. Bular uje boshi borib devorga urilganda, ota-onadan ayrilganda keyin ko'z ochiladi. Lekin ungacha psixologlar va ustozlarimiz aytadiki, ota-ona bilan farzand o'rtasidagi munosabatni tiklash kerak, chotki zo'r qilish kerak. Farzand ichida ota-onaga nisbatan mehr shunaqangi kuchaytirish kerakki, uni lubo inson uni yo'ldan urganda ham u aytadi, "Meni ota-onam bor" deb. 1924-yilda SSR bizni bosib oldi. O'zbekistonni bosib olgandan keyin 1991-yilgacha bizda hamma bir xil degan sistema bo'lgan. Ya'ni hamma bir xil yashash kerak, boy inson bo'lmaslik kerak jamiyatda. Hamma ishchi bo'lish kerak degan tushunchani bizni xalqimizga singdirishga majbur qilgan. Kimdir boyib ketadigan bo'lsa, kallasini chopishgan. Iloji yo'q bizni biznesmenlar katta pul topaman degan insonlar chet elga qochish harakatini qilishgan. Mana ko'p juda zo'r biznesmenlar mana chet elda qolib ketib qolishgan. Endi qaytaman desa imkoni yo'q. O'sha davr shunaqa davr bo'lganki, hammani miyasiga ishchi bo'lasan, mana zavod, mana fabrika deb SSR o'zi qurib bergan. Bizda xalqimiz faqat o'sha zavod fabrikalarda ishchi bo'lish haqida o'ylay boshlagan. Ana endi ularni qo'lida o'sgan yosh bolalar qanday fikrlagan? Bo'l, demak biz biznesmen emas, ishchi bo'lishimiz kerak. Biz ishchilar oilasidan deb turib, o'ziga o'zi ketgan. Maqsad tepaga qarab fikrlash yo'q, faqat oldin nimaga? Shu levelda, shu darajada fikrlash bo'lgan va pastga qarab yurish bo'lgan. Kallani ko'targan, chopavergan. Endi alhamdulillah biz musulmon davlatdamiz. Ana endi o'sha ota-onalarimizdagi biz analiz qilib chiqqanimizda psixologlar o'rganib chiqqanda podsaznaniya, ya'ni ong ostidagi tushuncha biz ishchilar oilasimiz, biz ishchi bo'lishimiz kerak degan fikr singib qolgan. O'shani kasrga biz endi avloddan avlodga o'tib kelyapmiz. Shuning uchun azizlar shu narsani to'xtatishimiz kerak. Men bolamga deydi, 2 oy ichida bir narsa qilgan, universitetga kirish kerak dedi. Kechirasiz, 2 oyda men hali hech kimni kirgiza olmaganman universitetga. Yo'q, nimadir qilgan, men dugonalarim oldida yuzimni yorug' qilishim kerak. Hozir kira olmasam men yuzim shuvit bo'ladi. Balon bittasini o'g'li bu yerda o'qiyapti, bittasiniki bu yerda o'qiyapti, men ham bolam o'qishga kirish kerak dedim. Kechirasiz dedim. Sizni dugonalaringiz oldida uyalmasligingiz uchun farzandingizni o'qishga kirgizmoqchimisiz yoki farzandi kelajagi ham qiziqmi? Yo'q, qiziq emas. Oliy ma'lumotli bo'lsa bo'ldi deyapti. O'zimiz ishga kirgizib olamiz deyapti. Otasi anaqa joyda ishlaydi, men anaqaman. Kirsa bo'ldi deyapti. Bolani chaqirdimda suhbatlashdim. Sen erkakmisan dedim. Bir yuzing bormi desam, aka men IT-ga qiziqaman. Bular ruxsat bermayapti, yo'l bermayapti deydi. Ularda hali obro'yisi uchun men ular aytgan ishga kirishim kerak, oliy ma'lumotni bitta ishni tanlashim kerak deyapti. Qarang, bola bechoraga imkon berishmayapti o'zi fikrlashiga, o'zi harakat qilishiga. Keyin ikkita ona bilan bolani o'rtasiga tushib, nima deydi, qozi bo'lib, onani fikrlashini o'zgartirishga harakat qildim. Ozgina bo'lsa ham qovurdan tushdi, keyin bolani oldikda Turin universiteti to'g'ri kelib qoldi. Ingliz tilisi yaxshi emas edi, Westminster ham qabul qilmadi, Singapur ham qabul qilmadi, matematikasi yaxshi bo'lgani uchun Turin qabul qildida.
Mayli dedi, şartli ravishda dedi. IELTS 5.5 balini 1 yil ichida bizga olib bersin dedi. Biz qabul qilamiz. Matematikani o'tgani uchun deb ular qabul qildi. Endi ona zo'r. Xursand, bolam insga kirdi deyapti. Bola ham xursand, aka rahmat dedi. Shu hech bo'lmaganda o'zim qiziqadigan sohaga yo'naltirib berdingiz deyapti. Ko'ryapsizmi? Ya'ni mana shunaqa harakat qilmas ekamiz, ota-onalarning noto'g'ri fikrlashini evaziga bolalar noto'g'ri universitet tanlab qo'yib, ertaga 4 yil o'qib turib, diplomini sandiqqa tashlab, taksi bo'yib yurganlar qanchada? Yandex'ga qiziqib, Yandex'da yaxshi pul topar ekanman, bu diplom bilan borsam bir 2 million pul beradi. Men bu 2 millionga arzimayman deb borib taksilikka o'zini uradi. Ko'ryapsizmi? O'shani hisobiga endi o'ylab ko'ring. Bunaqa insonlarni kasriga jamiyat rivojlanadimi? Zo'r-zo'r kadrlar chiqadimi?